Assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda YouTube muxlislari. Mana Surxondaryo Sherobod dehqon bozorida turibmiz. Surxon kredit magaziniga magazinida mana narx-navolarni bilish maqsadida televizor, konditsioner, xolodilnik Assalomu alaykum. Jamshid aka, zo'rmisiz aka, charchamasmi? Shu konditsioner, xolodilnik narxlarini bir aytsangiz hurmatli obunachilarimizga, shunga qiziqqanlar bo'lsa, shu do'kondan kelib olib ketaveradi. Hurmatli obunachilar, mana shu do'kon qulay, ham arzon, ham kreditga beradi. Naqqa toza ham arzon boshqa do'konlarga qaraganda, sifatiga ham garantiya beradi. Ha, yana xolodilnikni buni kattasidan boshlayapman. 335 rangda. Kreditga 605 ming, naqdga 4,5. Naqqa 4,5 million, ha? Katta. Ha. 335. Ha, ichki. Umumiy pastda mazza. Naqqa 4,5 million so'm ekan. Bunisini aytinglar, Shiva. 531 ming so'm oylik to'lovi, naqdga 3780 ming so'm. Naqqa 3 million 780 ming ekan. Bunisini aytinglar. Shundan bir xil. Bu seri rangi, bu qorasi. Mana 276, undan sarqichalari 468 ming oylik to'lov, naqdga 3370 ming. Bu 7 HP 355 ming naqdga, kreditga 355, naqdga 2850. Bu Artel 402 ming oylik. Seri rangi 276 bilan 419 ming kreditga, naqdga 3200. Renault 210 379 ming kreditga, naqdga 2750. Mana Rossiyskiy olti rangda, Rusiya Rossiyskiy 276 markasi 399 dan kreditga, naqdga 3 million. Naqqa 3 million so'm ekan shu. Aha. Endi bu gaz plitalar. Rusiya Rossiyskiy spichkasi bor, gaz kontroli bor, gaz plitasi bor, 2 million 950 ming. Magna. Spichkasi bor, gaz kontroli bor, choyan material 2 million 730 ming. Naqqa. Naq narsani aytavering, keyin kreditni keyin kelgan kishi olaveradi. 2 million 650 ming naqdga. Material choyan material. Spichkasi bor, gaz plitasi bor. Bu elit firma. Spichkasi bor, gaz plitasi bor, 2 million 400 ming. Bu elit firma bilan